Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda embriologiya anatomiya bobining homilani hosil bo'lishi, erkak va ayol homiladagi ba'zi tafovutlar haqida so'z yuritildi. Bugun ushbu mavzuni davom etamiz. Bu masalada tajribasi borlar aytishadiki, agar ayol o'g'il bolaga homilador bo'lsa, uning tana tuzilishi, figurasi deyiladi, yana ham chiroylilashadi va yurishi yengillashadi. Harakatlari harakatda agar o'g'il bola jinsidagi homilasi bo'lgan ayolda o'ng tomondan boshlanadi. O'ng ko'kragi chappiga nisbatan biroz kattaroq bo'ladi. Kattalashadi. Kaft sohasidagi bilak sohasidagi qon tomirda tomir urushi yana ham aniq kuchli bo'ladi. Biror bir harakatni boshlamoqchi bo'lsa, ona o'ng tomondan, o'ng oyoqdan boshlaydi. Homila qorindagi homilani harakati ham o'ng tomonda ko'proq bo'ladi deyilmoqda. Biz aytgan edik o'tgan darsda, bachadonning o'ng tomondagi shu chuqurchasida homila rivojlanadi agar o'g'il bo'lsa deyilgandi. Mana bu yerda keltirilayotgan ma'lumotlar biror bir ilmiy isbotini ko'rmaganman, balki biror joyda bu narsa o'rganilgandir. Shaxsan o'zim bu borada ma'lumotga ega emasman. Mana shunda ajoyib ma'lumotlar keltirilmoqda. Ya'ni homila o'g'il bola ekanligini belgilari deb mana shu demak o'ziga xosliklar keltirilmoqda. Agar ona qiz bolaga homilador bo'lgan bo'lsa, mana shu yuqorida aytilgan narsalarning teskarisi bo'ladi. Ya'ni endi figura chiroylilik va yurishlari yengilni teskarisini aytib o'tirmaymiz. Lekin homilani harakati chap tomonda demak bo'ladi. Chap ko'krak nisbatan kattalashadi. Puls, ya'ni qon tomirni urishi haqida biror narsa deya olmaymiz. Demak, unaqangi aniq bo'lmas balki. Susroq bo'lar balki. Buni ham oldingi holati homiladorlikdan oldingi holatiga solishtirish kerak bo'lar balki. Harakatni boshlaganlarida homilador ayol homilasi qiz bola bo'lsa, chap oyoqdan harakat qilib boshlar. Demak, mana shunaqa belgilari aytilib o'tilmoqda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, dar haqiqat u insonni 360 qismdan yaratdi. Alloh nasib etsa, ushbu qismlarni birma-bir sizlarga aytib o'tsam, dedi muallif. Anatomiya fanini biluvchilar, ilm egalari shunday deyishadi. Inson boshida 11 ta suyak mavjud. 6 ta ko'z sohasi, ko'z olmasida, 2 ta yonoqda, 4 tasi burun sohasida. Bunga yana markaziy o'rtadagi kesuvchi tishlarni, yon kesuvchi tishlar, qoziq tishlar, oziq tishlarni keltirish mumkin. Yuqori jag'ni hosil qiluvchi. Xuddi shuncha suyakni, tishlarni biz pastki jag'da ham topamiz. Va bu yerda pastki engak suyagi ham mavjud. Shunday qilib,
Suyaklar 16'da yukarıda, 16'da pastda. Yukarıda aytib o'tganimizdek, demek kesuvchi, oziq, qoziq, tishlar. Bel sohasida hosil qiladigan demek suyaklar boshdan pastga qarab umurtqa sohasi aytilmoqda. Bu yerda 24 ta umurtqa pog'ona tafovut etiladi. Ba'zida bitta umurtqaga ko'p yoki kam bo'lishi ham mumkin. Ular dumg'azaga kelib birikadi. Bu dumg'aza haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odam sulolasidan qolaydigan narsa faqat mana shu dumg'aza deganlar. Ushbu hadis keltirilmoqda. Demek inson o'lganda bütün avlodi o'lsa ham insondan qolaydigan narsa mana shu dumg'aza deyilmoqda hadisda. Bu haqda biz oldingi darslarda ham aytuvdik. Adashmasam ajbuz zanab deb nomlanardi. Talaffuzda xato qilmagan bo'lsam, yana bir shunday bir kichik suyakchaki, u yonmaydi ham, kuymaydi ham, hech narsa bo'lmaydi, butun suyak chirisa ham uchirmaydi va qiyomatda hayot yomg'irini hisobiga yana o'sib inson o'z shakliga keladi qiyomatda deyilgan edi. Mana shu suyak aynan dumg'aza sohasida, shu dumg'aza suyagini ichida joylashganligi haqida, demek bu ishora. O'tgan darslardan eslamoqdamiz. Demek shunday qilib dumg'aza pastda dum qismchasi, dum suyaklari ko'pincha kichrayib qolgan demek suyakchalar bilan qo'shiladi. Ba'zilarda kam ko'p bo'ladi, har xil. Jami hammasi 6 ta suyakni tashkil qiladi. Bu inson tanasining asosini tashkil qiladi deyilmoqda. Zamonaviy anatomiyaga ko'ra, bu yerda mana 24 ta deyilmoqda. Zamonaviy demak anatomiyada o'sha dumg'aza dumlarni ham qo'shib hisoblaydi. Bir necha suyaklardan, misol uchun dumg'aza ham 5 ta, dum suyaklari 3-4 ta yoki kam har xil sonda bo'ladi deydi dum qismini. Jami 33-34 ta umurtqa deydi. Lekin demak o'sha paytlarda bütün umurtqani pog'ona suyaklarini 24 ta deb olib, dumg'azani alohida hisoblangan. U demak alohida emas, chunki bilamizki u yerda suyaklar o'zaro qo'shilib yak dil bir, ya'ni umumiy bir bitta suyakni hosil qiladi. Unga ikki tomondan yonbosh suyaklari qo'shiladi, anatomiyadan eslasak. Mana endi bu yerda mana shunda keltirilgan va o'sha ajnub zanab suyagi o'sha haqida so'z ketmoqda. Ikkita yonbosh suyaklar o'sha dumg'azaga kelib qo'shiladi deyilmoqda davomida. Har birtasida vertlujnaya впадина deydi rus tilida, latin tilida acetabulum quymuch kosasi bo'ladi. O'zbek tilida quymuch kosasiga bilamizki, u yerga son suyagining boshchasi kiradi, boshchasi va yonida shu bo'yinchasi bo'ladi. Bo'yinchasi bilan kelib turgan son suyak joylashadi. Bu suyaklarning to'liq tasnifi mana shu bel bo'yicha deyilmoqda. Old tomondagi suyaklar bu ikkita umrov suyagi va ikkita kurak suyaklari. Endi old tomondan deyilyapti. Aslida kurakni bilamiz orqa tomonda, lekin uni uchi kelib birikadigan qismi yelka sohasida old tomonga keladi. Shuni aytib o'tish kerak. Demak, bo'yin suyaklardan tashqari deyilmoqda. Demek bo'yin suyaklari bu orqa tomondan deb nazarda tutilyapti. Old tomondagilarni aytib o'tildi. Ikkita umrov va ikkita kurak suyaklari. Keyin ikkita yirik suyak keladi, yelka suyaklari. Mana shu demak yelka suyaklariniga qo'shiladi. 4 ta suyak. Bu yerda aytilmoqdaki
mana shu ikkita yelka suyagi kelib bilamizki o'sha kurak suyagini u yerda ham xuddi yuqorida atsta bo'limiga o'xshagan maxsus yelka suyagining boshchasi kelib birikadigan sohasi bo'ladi. Umrov suyagi ham shu yerga keladi. Mana shuni aytilmoqda. Anatomik jihatdan bu to'liq yelkan harakatini ta'minlash uchun shunaqa ajoyib qilib yaratilgan. Davom etamiz. Bundan so'ng bel sohasida yana 7 ta suyak bor. Bu yerdagi keng suyaklar deyilmoqda ko'krak qafasini. Uni har tomonidan, har ikki tomondan 12 ta demak, yarim oysimon bukilgan qovurg'alar joylashadi. Ular orqa tomonda demak umurtqa pog'onasi bilan birikadi. Mana shu to'liq old tomonning ta'rifi suyaklarni. Endi bu yerda hozir 7 ta suyak deb qaysi suyakni aytayapti deyish mumkin. Ko'krakning keng suyaklari deb nomlangan. Bu yerda balki bel sohasi deb aytilyapti 7 ta suyak. Aslida bu yerda ko'krakni ko'krak haqida gap ketmoqda. Bu yerda tush suyagini nazarda tutgandir balki qandaydir orfografik xatodir yoki hozircha tushunmay turgandirman. Sinxron tarjima qilib ketyapmiz. O'qib, demak bu yerda bilamizki 12 ta qovurg'a joylashadi. Yuqoridagi jumlani qayta o'qiydigan bo'lsak, bu yerda poyasnichniy отдел bel sohasi deyilyapti, lekin bu yerda menimcha adashgan. Bu yerda ko'krak sohasi bo'lish kerak, chunki 7 ta suyak joylashadi, keng ko'krakda demoqda. Va har bir tomonda 12 tadan qovurg'alar joylashadi deyilmoqda, orqada umurtqa bilan bog'lanib. Demak, bu yerda bel sohasi emas, aynan shu ya'ni balki orqa tomondan deyilmoqda. O'sha belni yuqori qismi ko'krak sohasida 7 ta suyak. Bu yerda 7 ta suyak deb asosan 7 ta umurtqani aytayotgan bo'lsa kerak. Lekin bu yerda 7 ta bo'lmasligi kerak. Shuning uchun bu yerda bunday tushunish mumkin. Bilamizki 7 ta qovurg'a 7 juft har bir tomondan kelib to'shga birikadi. 8-chi, 9-chi, 10-chi 3 ta qovurg'alar o'sha borib 7 ga birikadi. 11, 12-chi qovurg'alar yetim qovurg'a deyiladi, chunki ular erkin turadi. Eng pastda ular 3-i, 6 tomoni to'shga ham birikmaydi, boshqa qovurg'aga ham birikmaydi. Mana shu jihatdan to'g'ri kelyaptiki, 7 juft qovurg'alar to'shga kelib birikishi. 7 ta deb o'shanga aytgan bo'lishi mumkin. Vallohu alam. Bu to'liq, demak, ko'krak qafasining old tomoni mana shunday ta'riflanadi deyilmoqda. Qo'lga kelsak, mana bu kaf sohada bilak uzuk deyiladi yoki mana shu kaf bilan bilak orasida 16 ta suyak mavjud deyilmoqda. Endi aslida har bir qo'lda 8 tadan desak, 2 qator 4 tadan bo'lib joylashadi. Anatomiyadan bilamiz, shuni hisobiga 2 qo'lda 16 ta kichkina suyakchalar, o'sha bo'g'imni hosil qiluvchi suyakchalar tashkil etadi. Bu suyaklar o'sha kaftga tegishli qo'lni shunday tashkil qiladiki, o'sha biz aytayotgan bilak uzuk soha deyiladi. Kaft bilan bilakning qo'shilgan joyiga aytiladi. Ushbu suyaklar ponasimon bo'lib, ponasimon deb nomlanib, u bosh barmoqqa birikadi. U yerda trapetsiya simon deyiladi. Jimjiloq barmoq sohadagisi ilgak simon deyiladi. Demak, anatomiyada ham mana shu kaftdagi 8 ta suyakning har bittasining o'zining nomlari mavjud, anatomik. Allaqachon qoyil qolamizki, ularning shakliga qarab
Mana o'sha zamonlarda yo'q buning nomi kelgan ekan. Biz o'ylayotgandek faqat zamonaviy anatomiyaga Yevropa asos solgan yoki nima deydi? Mashhur anatomlar bularga nom qo'ygan deb o'ylashimiz mumkin ba'zilarimiz tibbiyot oliygohlarida, lekin qarangki, buni allaqachon arab davlatlarida umuman islom tabobat dunyosida ham ma'lum edi, balki ba'zi ma'lumotlarni Ibn Sino Aristotel kabilardan, ya'ni undan ham oldingi eski dunyo deyiladimi yo o'sha Misr va Rum tomonlardagi demak Latin yozuvida kelgan o'sha eski yozuvlardagi manbalardan olingan. Va bunda o'ylab qaraganda bu eskidan bo'lgan, u arab dunyosiga kelgan, arab dunyosidan yana qayta renesans orqali Yevropaga kelgan. Mana shunday qilib ilm ko'chib aylanib o'tgan. Mana shunday qilib biz mana 8 ta kaf sohasidagi suyaklarni, yana 30 ta suyakni, barmoqlarni tashkil qiluvchi suyaklarni aytib o'tmoqdamiz. Demak, har bir barmoqda 3 tadan falanga deyiladi. Lekin bu yerda aytib o'tish kerakki, bosh barmoqda 3 ta emas, bu yerda 2 ta bo'ladi. Farqli o'laroq bu yerda bu narsa keltirilmapti, lekin boshqa barmoqlardan farqli qiladi. Farqli o'laroq bosh barmoqda bilamiz, bo'g'im 2 ta. Bitta bo'g'im, 2 ta suyak. Qolgan barmoqlarimizda 2 ta bo'g'im, 3 ta suyak. Kaft oldi suyaklari ham bir yerga qo'shiladi. Mana hisoblab ko'rishimiz mumkin. 4 kere 3 12, bosh barmoq bilan 14 bo'ldi. Yana 5 ni qo'shsak 19 bo'ldi. Kaftdagilar 8 ta demak bilak orasidagi suyaklarni qo'shsak 27 bo'ldi. Yana 27 bo'lsa 28 29 bu tirsak va bilaklar deb olsak va 30-inchisi bu yelka bo'lsa, mana hisoblab ham chiqdik 30 tani. Mashallah. Oyoqqa kelsak, unda 2 ta o'tirg'ich suyaklar, har birta son sohada ikki tomonga son birikkan joyda 2 ta suyak, yana tizza sohasida bu tizza qopqog'i bo'lish kerak. 4 ta suyak boldirda, har bir oyoqda katta va kichik boldirlar suyaklari va shundan keyin har bir tovon sohada demak o'zini nomida bu yerda ham xuddi bilakdagi kabi suyaklar bor, o'sha tovon suyaklari. U umumiy ikki tomonda mana oshiqni hosil qilishda bitta demak biz bilamiz boldir suyagi ishtirok etadi. Harakatni mana shu tovon sohasida harakatni amalga oshirishda ishtirok etadigan suyaklar mavjud. Jami 8 ta bo'ladi. Ya'ni 20 ta suyak har bir oyoqda, 28 ta barmoqlarda, oyoq barmoqlarida, bosh barmoq istisno holatda unda 2 ta suyak deyilmoqda. Mana oyoqqa kelganda bular mana bosh barmoqda 2 ta deb istisno keltiryapti. Lekin qo'lda shu narsani yozishmabdi, lekin u yerda ham xuddi shunaqa bosh barmoqda 2 ta bo'ladi, qolgan barmoqlarda 3 tadan falanga suyaklari. Digitalis deb latin tilida ham aytiladi. Mana shunday qilib barcha suyaklar tana, inson tanasidagi suyaklarni aytib chiqdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek. Endi bularni hammasini jamlab chiqmadik. Hozir misol uchun qo'shib chiqsak, 30 oyoqdagilar, umurtqalar, qovurg'alar, barcha suyaklarni, boshlarni hammasini qo'shsak, shu 360 ga borib qoladi ham deb o'ylayman. Buni kimdir agar qiziqsa, bir qo'shib hisoblab chiqib ko'rishi mumkin. Demak, suyaklar butunlay harakatsiz emas. Xoliq zot bunday
bularni harakatga keltirish uchun turli pay va boylamlarni yaratganki, ularni o'zaro qo'shib, bog'lanib harakatga keltirish uchun. O'zot Parvardigor yana mushaklarni yaratganki, suyaklarni harakatga keltirish uchun. Inson tanasida 529 xil mushak bor. Mushaklar demek türlü to'qimalardan, asab tolalardan iborat. Bilmoqda. Shundan so'ng u zot Alloh ularni arteriya, vena, nervlar bilan, demak qon tomir, asab tolalari bilan bog'ladi, zero ularga hayot baxshida qilish uchun. Ular sezishi uchun, harakat qilishi uchun, oziqlanishi uchun. Bu haqda mana oldinroq aytib o'tdik. Shundan so'ng ular unga Alloh taolo turli mana to'qimalarni, yog'larni va boshqa to'qimalarni biriktirdi bularning orasiga. Mana shu joyda to'xtasagan bo'ladi. Demak, inshaalloh yana davomini aytib o'tamiz. Bu yerda mana suyak va mushaklar tizimi bilan yakunladik bu qismini, ushbu darsimizni. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan, yutuqlar bo'lsa Alloh inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.